кaроче e, agar biz 100 mingga chiqsak 100 mingga chiqsak toshkentda yolong'oya yuguraman 3 millionga chiqsak 3 millionga chiqqanimizda 3 millionga chiqamiz 100 million like bo'lsa onamni o'ldiraman o'zim лично onamni shunday bo'ynidan qilaman 100, 100 million like va 3 million подписчик podpiska patbis bo'lsa robbim olloh dinim islom imonim muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamdir mani ismim valera millatim karis lekin man islom dinini qabul qilganman va alhamdulillah musulmon bo'lganman la ilaha illalloh muhammadun rasululloh ashhadu la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasululloh alloh taolo domnalardan qo'yilgan ism abdulloh bo'ladi man o'zimni gunohimni tushunib yetdim va judayam pushaymonman inshaalloh man <imitation> onamni haj safarlariga nasib etsa yubormoqchiman va alhamdulilloh man yaxshi odam bo'lishga harakat qilaman ey robbim o'zing o'z panohingda mani asragin va mani hamma gunohlarimni o'zing kechirgin ebi assalomu alaykum aziz yurtdoshlar mana juma hammalarga ayyomlari muborak bo'lsin mana jumani уже o'qib oldik hozir man imon domla bilan ko'rishdim ko'pchiliklar aytishdi manga что alloh mani kechirmaydi deb bir og'iz aytib qo'ying man pushaymonman o'zi azizlar mana abdulloh haqiqatdan ham mana juma namoziga qatnashib juma namozlarini biz bilan birga o'qidi yaratgan robbimizni shunday bir ulug' sifatlari bor agar insonni gunohi yerdan to osmongacha ko'tarilsin istig'for aytsa olloh hmm. subhana va taolo uni gunohini kechirib yuborar ekan shuning uchun mana abdulloh ukamiz istig'for aytdi onasidan kechirim so'radi olloh gunohlarini kechiradi qaytib gunohlarga Qayt bormasin i bormasin <ilham>! rahmat <laughs> <laughs> aziz do'stlar ko'rdilaring olloh mani kechirar ekan sizlar kechirmasalaring <laughs> xudo xohlasa boshqa endi qaytmaymiz <laughs> <So, gülüyor> shunaqa ishga hammalaringga rahmat rahma senga katta rahmat xudo kechiradi o'g'lim ho'p rahmat